Assalomu alaykum. Mana uchta ulangan ko'chat. Uchta ulangan kivi ko'chatim. Qirg'izistonga ketyapti bu. Mana Hayward sorti yashil kivi. Mana sariq izolentadan o'sgani Gold sorti, ko'k izolenta erkagi. Bitta ko'chatda ikki xil meva qiladi. Bitta shoxida sariq meva, bitta shoxida yashil meva qiladi. Bitta shox changlatib beradigan. Qirg'izistonga chiqib ketyapti. Assalomu alaykum. Mana Quvasoyga ko'chat sotayotgandim. Mana shu ulangan ko'chatlar ikkita ulanmaganidan ham olishdi. Shu ko'chatlarni sotyapman. Mana shu aka kelganlar olgani. Mana to'rtta mevaga kirgan kivilarimdan olib ulangan. Mana shulardan. Mana mashinalari. Kivi ko'chat sotayotgandim. Hayward sortidan ikkita Hayward sorti ular changlatgani erkagidan uchta ulangan ko'chat beryapman. Mana mashinasini nomeri. Nomeri ham zo'r ekan. Bu mana akani o'zlari. Salomat dedi. Hop.